Assalomu alaykum. Mamlakatimiz va jahonda sodir bo'lgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti Kun Zamon kanalida. Ramzan Qodirovni tanqid qilgan blogerni o'ldirgan Chechenga hukm o'qildi. Avstriya sudi Ramzan Qodirovni tanqid qilgan chechenistonlik bloger Mamixan Umarovning o'ldirilishi bo'yicha hukm chiqardi. Checheniston fuqarosi umrbod qamoq jazosiga hukm qilindi. Hakamlar hay'ati bir ovozdan hukm chiqardi. Xabar qilinganidek, Mamixan Umarov 2005-yilda Avstriyadan siyosiy boshpana olgan. Umra 2021 safariga O'zbekiston fuqarolariga ham ruxsat berishi kutilmoqda. Umra safariga to'lov qilib o'tgan yili borolmay qolgan navbatda turgan fuqarolarimiz ro'yxatlari shakllantirilmoqda. Umra safariga bormoqchi bo'lgan fuqarolardan AQShning vaksinalari bilan birga emlanish so'ralmoqda. Daholar ham yig'laydi. Messi matbuot anjumani boshlangandan buyon ko'z yoshlarini tiya olmadi. Messi: "Butun umrim davomida men uchun eng qadrli bo'lgan jamoani tark etish juda qiyin. Bu holatga ko'nika olmayapman. O'tgan yil qiyin kunlarni boshdan o'tkazdim. Bugun hammaga xayr deyishga majburman", dedi. Aralashmang. Rossiyada bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolari diqqatiga. Ijtimoiy tarmoqlarda Rossiyaning Moskva shahrida turli millat vakillari ishtirokida etnik ommaviy mushtlashuv yuz bergani haqida xabarlar tarqalmoqda. Shu munosabat bilan Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ushbu davlatda bo'lib turgan O'zbekiston fuqarolaridan bunday ommaviy mushtlashuvlarda ishtirok etmaslikni, muammoli yoki nizoli vaziyatlarda vakolatli organlar hamda mamlakatimizning ushbu davlatdagi diplomatik idoralariga murojaat qilishni, Rossiya qonunlariga rioya etishni so'raydi. Aytib o'tamiz, ommaviy mushtlashuvlarda ishtirok etish chet el fuqarolari uchun Rossiya qonunlariga muvofiq javobgarlikka tortilish yoki davlatdan majburiy chiqarib yuborishga olib kelishi mumkin. Shu bilan birga Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ushbu mushtlashuvda o'zbekistonlik mehnat migrantlarining ishtirokini o'rganib, zarur holatda yurtdoshlarimiz huquqlarini himoya qilish bo'yicha o'z vakolati doirasida barcha choralarni ko'radi. Rossiya harbiylari O'zbekistonni tark etdi. Ma'lum qilinishicha, mashg'ulotlarda Rossiya va O'zbekiston qurolli kuchlarining 1,5 mingga yaqin harbiy xizmatchisi qatnashgan. Qo'shma mashg'ulotlar 2-6 avgust kunlari bo'lib o'tgan. Markaziy Osiyo mintaqasi davlatlarining hududiy yaxlitligini ta'minlash bo'yicha jangovar tayyorgarlik vazifalarini bajarishda harbiylarning o'zaro ta'siri ishlab chiqilgan. Ma'lumot uchun, Rossiya O'zbekistonda harbiy mashqlar uchun 4 uzoq masofali bombardimonchi samolyotlarni yuborgan edi va 6 avgustda ularning Rossiyaga qaytishi haqida xabar qilingan. Ketishini aytgan AQSh Afg'onistonga harbiy samolyotlar yubordi. Amerika Qo'shma Shtatlari Tolibon harakatiga qarshi kurashish uchun Afg'onistonga bombardimonchilarni yubordi. Qayd etilishicha, Afg'oniston tomon uchgan bombardimonchilar AQShning Qatardagi Ul-Udeyd aviabazasidan havoga ko'tarilgan. Ularning soni noma'lum. Samolyotlar Qandahor, Hirot, Lashkargoh provinsiyalari yaqinidagi hamda Helmanddagi nishonlarga hujum qilgan. AQSh shuningdek samolyotlar va jangovar uchuvchisiz samolyotlardan ham foydalanmoqda. Eslatib o'tamiz, AQSh prezidenti Jo Bayden mamlakat qo'shinlari joriy yilning 31 avgustiga qadar Afg'onistonni tark etishini aytgan. Ayni vaqtda rasmiy Washington Afg'onistondan qariyb 90% qo'shinni olib chiqib ketishga ulgurdi. Qayd etish kerakki, AQSh 7 avgust kuni Afg'onistondagi fuqarolardan mamlakatni zudlik bilan tark etishni so'ragan. Ma'lumot uchun, hozirda Afg'onistonda hukumat kuchlari va Tolibon o'rtasida harbiy harakatlar sodir bo'lmoqda. Kimning qo'li baland kelishi borasida bir aniq bashorat berish qiyin, chunki O'zbekistonning janubiy qo'shnisidan har kuni turli xil xabarlar tarqalyapti. Bir safar toliblar Afg'onistonning biror tumanini egallagani aytilsa, boshqa safar hukumat kuchlari harakat a'zolarining bir qancha jangarilarini yo'q qilgani aytilmoqda. Jumladan, Afg'oniston milliy mudofaa xavfsizlik kuchlari bir sutkada Tolibon harakatining 450dan ortiq jangarisini yo'q qilgani haqida xabar berilgan bo'lsa, iyul oyi oxirida harakatning bir necha qo'mondonlari hibsga olingani aytilgan. Shu o'rinda mamlakatni tark etayotgan AQShning urinishlari esdan chiqmasligi kerak. Amerika havo kuchlari bir necha marta toliblarni havodan o'qqa tutib, Tolibonni faol harbiy harakatlar olib bormaslikka chaqirdi. O'z navbatida rasmiy Kobul Tolibon bilan tinchlik o'rnatishga rozi ekanini ma'lum qilgan. Kafe va restoranlarga qo'yilgan cheklovlar olib tashlandi.
O'zbekistonda kafe va restoranlarga qo'yilgan karantin cheklovlari yumshatiladi. Endi ular soat 20:00 dan keyin ham faoliyatini davom ettirishi mumkin. Respublika maxsus komissiyasining navbatdagi yig'ilishida mamlakatda koronavirus infeksiyasiga qarshi emlash jarayonlarini jadallashtirish masalasi muhokama qilingan. Pandemiya bilan bog'liq murakkab epidemiologik vaziyatda ishbilarmonlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida ko'p sonli tadbirkorlarning iltimos va murojaatlarini inobatga olib, Respublika maxsus komissiyasi yig'ilishida umumiy ovqatlanish obyektlari faoliyati uchun belgilangan cheklovlarni yumshatish masalasi muhokama qilindi. Shu munosabat bilan aholini ommaviy emlash koronavirusning yangi to'lqinlarining oldini olishning muhim omili ekanligini hisobga olib, shuningdek tadbirkorlik subyektlarini pandemiya sharoitida har tomonlama qo'llab-quvvatlash va emlash jarayonlarini yanada jadallashtirish maqsadida maxsus komissiyaning qarori bilan 2021 yil 10 avgustdan e'tiboran umumiy ovqatlanish obyektlari, restoran, kafe, oshxona va choyxonalarning ishchi va xodimlari koronavirusga qarshi vaksinaning kamida 2 dozasi bilan emlanganligi to'g'risidagi sertifikat bo'lgan taqdirda ularga nisbatan soat 8:00 dan 20:00 ga qadar emas, faqat ochiq havoda faoliyat ko'rsatish bilan bog'liq karantin cheklovlari tatbiq etilmasligi belgilandi. Bunda umumiy ovqatlanish obyektlariga koronavirusga qarshi vaksina bilan emlanganligi to'g'risidagi QR kod yoki sertifikati mavjud bo'lgan tashrif buyuruvchilarni kiritish tavsiya etiladi. 2021 yil 1 oktyabrdan boshlab tadbirkorlik va xizmat ko'rsatish subyektlarining ishchi va xodimlari hamda yakka tartibdagi tadbirkorlar koronavirusga qarshi vaksinaning kamida 2 dozasi bilan emlanganligi to'g'risidagi sertifikati bo'lmagan taqdirda ularning faoliyat ko'rsatishi vaqtinchalik to'xtatiladi. Tojikistonda emlanmagan haydovchilarning ishlashi, abituriyentlarning imtihonga kirishi taqiqlandi. Tojikiston poytaxtida koronavirusga qarshi kurash bo'yicha respublika shtabi qarori bilan jamoat transportlarida emlanmagan haydovchilarning ishlashi taqiqlandi. Bundan tashqari Dushanbening ba'zi oliy ta'lim muassasalari emlanganlik sertifikatsiz abituriyentlarning hujjatlarini qabul qilmaydi. Respublika shtabining COVID-19 tarqalishining oldini olish bo'yicha epidemiyaga qarshi chora-tadbirlarni kuchaytirish to'g'risidagi qaror bilan emlanmagan haydovchilarning ishlashiga ruxsat berilmaydi. O'zining va haydovchilarning, yo'lovchilarning salomatligini hamda xavfsizligini himoya qilish uchun barcha haydovchilar emlangan bo'lishi kerak, deya ta'kidlanadi ma'lumotda. Ma'lum qilinishicha, hozirda haydovchi va davlat unitar korxonasi xodimlarining 98% vaksinani qabul qilgan. Qolgan 2% esa turli kasalliklarga chalingan. Dushanbeda 5000 ga yaqin jamoat transport haydovchisi va bu sohada ishlaydigan 700 xodim bor. Shu kunlarda maktab va oliy o'quv yurtlarida ta'til munosabati bilan har kuni 265 ta avtobus, 75 ta trolleybus, 1100 ta mikroavtobus va 2000 ta taksi ishlamoqda, deya ta'kidlaydi matbuot xizmati. Uzrli sababsiz emlanishdan bosh tortgan haydovchilarning ishlashiga ruxsat berilmagan. Emlanishdan bosh tortgan taqdirda poliklinikadan kasallikka chalinganligi sabab vaksinani olishga ruxsat berilmasligi to'g'risida ma'lumotnoma taqdim etishi kerak. Agar ular emlanmasdan ham ishlashda davom etsa, yo'l harakati xavfsizligi inspektori ularni aniqlab, to'xtatadi va jarimaga tortadi. Shuningdek, maxsus komissiya shtabi emlanmagan abituriyentlarning poytaxtda o'tkazilayotgan test sinovlariga kirish uchun ham taqiq qo'ydi. Masalan, Sotim Ulug'zod nomidagi Tojikiston davlat tillar institutiga kirish uchun hujjatlarni qabul qilishda abituriyentlardan koronavirusga qarshi emlanganligi haqidagi ma'lumotnoma ham talab qilinmoqda. Aks holda universitet ma'muriyati hujjatlarni qabul qilmaydi. Agar ariza beruvchida emlanganlik holi haqida sertifikat mavjud bo'lsa, biz uning hujjatlarini hech qanday savollarsiz qabul qilamiz, lekin vaksinani olmagan abituriyentlar albatta universitetning o'zi tibbiy ko'rikdan o'tganidan so'ng tibbiyot birlashmalarida emlanishi shart, degan universitet ma'muriyati. Ma'lum qilinishicha, ushbu universitetga kirish uchun hujjatlarni qabul qilish muddati 5 avgustda yakuniga yetgan. Barcha kelgan abituriyentlar emlangan.